Hamiga salom. Photoshop darslarini davom ettiramiz. Bugungi darsimizda eraser tool uskunasini o'rganib chiqamiz. Xo'p, bizda rasm bor. Rasmni opisaniyada qoldirib ketaman. Bemalol yuklab, ishlab o'rganishingiz mumkin. Eraser tool mana bu karate klavishi E, ya'ni klaviaturada E tugmasini bosganimizda ushbu uskunaga o'tamiz. Eraser tool'unu basalım. Baskanımızda kuddu brush'a okşam. Ama bu da bizde mişkanı korunuşu rüzgarı kalır. Bunda hem kola gençe biz brush'larımızdan faydalanışımız mümkün. Ama misal için en adı soft round brush'ı tellemen. Yumuşaklığını tellemen ve razmerini tellemen ve yumuşak katlarını tellemen. Gelin asası resimini takla koyan halde üstüde işleyemiz. Yani rasmdan kopya qilib olamiz. Ctrl C ni bosamiz, kopya, eski rasmni pastdagi backgroundda o'chirib-yamiz. Chunki layer 1 bilan ishlaymiz. Xo'p, demak, razmerni ozgina kattalashtiramiz. Mana ko'rib turganingizdek, o'chirib tashlayapti. Mana bu ustidagi rasmni o'chirib tashlayapti mana. Buni ham buni o'chiradigan bo'lsam, biz tagidagi fonni yoqadigan bo'lsam, mana fonimizda o'nda boshqa narsa paydo bo'ladi. Yoki fonga bironta bir rang berishimiz mumkin. Misol uchun bu qizil rangni berib turaylik. Shu rangni beradigan bo'lsak, mana ustidagi rasmni o'chirib ketaveraman, tagidagi fonimiz paydo bo'laveradi. O'chiraman, paydo bo'ladi. Bunda ham xuddi shu brushda bor xususiyatlar bor. Shulardan foydalanib bemalol har xil narsalarni o'chirib yoki chizib chiqishimiz mumkin bo'ladi. Hop, bundan ham bitta kopya qilamiz. Uni ustiga olib o'tamiz. Keyingi uskunamiz Background Eraser Tool. Bu Photoshop 2020 yil versiyasidan boshlab qo'shilgan. Bu uskuna nima qiladi? Bu uskuna ham xuddi shu orqa fonda, aynan orqa fonda o'chirish uchun ishlab chiqilgan uskuna bo'ladi. Bu yerda mana Tolerance degan xususiyati bor. Tolerance'ni qancha ko'p oshirsak, shuncha ko'p sezgirligi oshadi, o'chirib tashlaydi. Fonda mana fonda o'zi his qilib o'chirishga harakat qiladi. Yoki bo'lmasam Ctrl D taqqa qaytamiz. Tolerance'da 50% qilib turib o'chirib chiqadigan bo'lsak, mana albatta qo'l ko'rasizlar, o'chirmayapti. Ayting qo'lda tagida turgan backgroundni o'chirishga harakat qilyapti mana. Sochni o'chirmoqchi bo'lyapman, lekin bu faqat backgroundni o'chiryapti. Mana shunaqa qilib o'chirib chiqishingiz mumkin. Yana bitta kopya qilamiz. Keyingi uskunamiz Magic Eraser Tool. Bu ham Photoshop 2020 yil versiyasidan boshlab qo'shildi. Bu xuddi mana bu yerdagi Quick Selection Tool'ga o'xshab ishlaydi. Ya'ni Quick Selection Tool'da shunday hamma joyda tanlaydigan bo'lsa, bunda o'sha tanlab turib o'chirib tashlaydi fonni. Misol uchun bitta tanlayapman. Mana tanlaydigan bo'lsa, mana shu fonni fonlistimga o'chirib tashlaydi. Mana bu joyda bitta tanlayman, yana bu rangga moslab o'chiradi. Masalan, mana bu joyda bir-biriga o'xshash ranglar bo'ladigan bo'lsa, xuddi shu rangni o'chirib chiqadi bitta-bitta. Bu yerda bo'ladigan bo'lsak, mana mana bu yerda bo'ladigan bo'lsak, mana bizga tayyor fonni o'chirib beryapti. Endi to'g'ri juda 100% aniqlikda mavzu, lekin normalicha desa bo'ladigan darajada o'z sochib ketib qoldi. Ctrl Z. Chidasa bo'ladigan darajada fonni o'chirib beryapti. Mana bu ortiqcha joylarini bo'lsa, mana bu eraser tool'ni olib bemalol o'chirib tashlasak bo'ladi. Razmerini kattaroq qila olamiz. Bemalol shunaqa vaziyatlarda ishlatishingiz mumkin bo'ladi. To'g'ri, endi 100% aniqlikda mana bu chekkalarini cho'tka qilib o'chirmayapti, lekin chidasa bo'ladi.
Mana. Shunday qilib orqa foniga xohlagancha rang berishingiz mumkin. Xohlagancha rang bersa bo'ladi. Keyin qizni o'zi ham mana alohida PNG rasmi bo'ldi. Buni PNG holatda saqlash uchun bu fonda o'chirib turib, PNG qilib saqlab qo'ysak bo'ladi. Shu asosan shu narsalarda ishlatiladi. Keyin yana bitta narsa, yangi layer ochamiz. Mana brushimizni olib turib, biron bir shaklni masalan chizdik deylik. Bizda mana shu chizgan joyimiz va ortiqcha joylari kerak emas. O'zdirmoqchimiz. Shunda eraser tool, ya'ni o'chirgichimiz yordamga keladi. Mana shu layerda turgan holatda shu layerimizdagi ma'lumotlarni mana o'chirib chiqishimiz mumkin bo'ladi. Hop, asosiy shu eraser toolning vazifalari shulardan iborat edi. Bu uskunamni juda ham kam ishlatiladi Photoshop dasturida, shuning uchun bunda ko'p to'xtalib o'tirmaymiz. Sizlar bilan oxirgi ne'mat bo'ldi. Xayr, salomat bo'ling.